Hozir biz trigonometrik ifodalarni soddalashtirishda o'zimizni sinab ko'rsak. Aytaylik, bizga 1 ayrilgan sinus kvadrat teta va buning barchasi ko'paytirilgan kosinus kvadrat tetaga degan ifoda berilgan bo'lsin. Xo'sh, biz uni qanday qilib soddalashtirib olishimiz mumkin bo'ladi? Hozir biz haqiqatdan ham biladigan bitta narsa bu trigonometriyaning asosiy ayniyati kosinus kvadrat teta qo'shilgan sinus kvadrat tetaning birga tengligi. Tengligimizning ikkala tarafidan ham sinus kvadrat tetani ayirib tashlasak, kosinus kvadrat tetamiz teng bo'lib qoladi 1 ayrilgan sinus kvadrat tetaga. Oldimizda ikkita yo'l turibdi. 1 ayrilgan sinus kvadrat tetaning o'rniga kosinus kvadrat tetani qo'yamiz yoki teskarisi, kosinus kvadrat tetaning o'rniga 1 ayrilgan sinus kvadrat tetani qo'yamiz. Menimcha, birinchi yo'limiz ma'qulroq bo'ladi, chunki bu yerdagi murakkabroq ifodaning o'rniga kichkinagina sodda ifodani qo'yib qo'ysak, butun ifodamizni soddalashtirib olgan bo'lamiz. Demak, mana bu ifodaning o'rniga biz kosinus kvadrat tetani qo'yamiz. Kosinus kvadrat teta ko'paytirilgan yana kosinus kvadrat teta bizga kosinus teta ko'paytirilgan kosinus teta ko'paytirilgan kosinus teta ko'paytirilgan kosinus tetani beradi va natijada biz kosinus tetaning 4-chi darajasiga ega bo'lamiz. Yana bitta ifodani ko'radigan bo'lsak, u yerda bizga sinus kvadrat teta bo'lingan 1 ayrilgan sinus kvadrat teta ifodasi berilgan va siz allaqachon bilasiz maxrajimizda qanday ifoda turishini. Demak, biz uni kosinus kvadrat tetaga almashtirib olamiz. Sinus kvadrat teta bo'lingan kosinus kvadrat teta. Va natijada nima hosil bo'ladi bizda? Sinus teta bo'lingan kosinus tetaning kvadrati va bu yerda mana bu nisbat bizga albatta tangensni beradi. Demak, tangens kvadrat teta. Mana bu ifodamiz soddalashdimi? Albatta, u tangens kvadrat tetaga soddalashib qoldi. Oxirgi misolimizni ko'radigan bo'lsak, u yerda kosinus kvadrat teta qo'shilgan 1 qo'shilgan sinus kvadrat tetani soddalashtiring deb aytishyapti. Xo'sh, biz albatta bilamiz, boshida aytib o'tganimizdek, mana bu ifodalar bizga 1 ni beradi. 1 qo'shilgan 1 bizda 2 ga teng. Demak, shunday qilib, katta va uzun ifodalarimizni biz soddalashtirib, mana bunday sonli qiymatlarda yoki sodda trigonometrik funksiyalar orqali yozib olishimiz mumkin bo'ladi.